kollar bolsun tepada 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 kol boşlar kollu kurtaramız tepaga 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 sajgat qilamiz qani qolla tepada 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 tushmaganni tushirib qo'yamiz temaga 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 qan hammani qollar bo'lsin tepada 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 qol boshlar qo'lni ko'taramiz tepaga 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 sajgat qilamiz qan qolla tepada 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 tushmaganni tushirib qo'yamiz temaga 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 alle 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 o'ynay yalle yalle tantana bo tantana balle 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 alle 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 o'ynay yalle yalle tantana bo tantana balle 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 alle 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 o'ynay yalle yalle tantana bo tantana balle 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 alle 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 o'ynay yalle yalle tantana bo tantana balle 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 Quvvati bo'lsin tepada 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 o'ynaganda qo'lni ko'tarsin tepaga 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 ham qizlarni lablari qip-qizil pomada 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 bugun o'yna mazza qilsin temada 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 qon hammani quvvati bo'lsin tepada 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 o'ynaganda qo'lni ko'tarsin tepaga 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 ham qizlarni lablari qip-qizil pomada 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 bugun o'yna mazza qilsin temada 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 alle alle alle